Hala avtobusimiz kirib kelyapti. Va uni soz chiqib ketadi, xudo xolasa. Uni kirib keldi. Bormang. Sog'lasin. Mana uzatdi trans avtobuslari. Bu ertaga chiqib ketadi, xudo xolasa. Unisi nasib bo'lsa, hozir chiqib ketadi, yarim soatdan keyin munisi. Mana odamlar to'planib boshlandi. Va bu saxiy mana Sahiyga chiqib boradi, xudo xohlasa. Vatandoshlar, mana navbatdagi reyslarimiz yetib keldi. Bunisi hozir chiqib ketadi, xudo xohlasa. Ha, bunisi hozirgina kirib keldi. Kim agar ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib ketaveramiz. Toshkentdan Rossiyaga mana to'xtamay avtobuslarimiz ketadi. Hech qanday yolg'onchilik berga yo'q. O'zavta trans kompaniyasining avtobuslari. Sen jobirman ekranda. Mana aziz vatandoshlar, avtobusimiz ichki holatini ko'rsatib o'tamiz. Avtobusimiz hech qanaqa yomon emas. Mana kak palojda trenerlar ishlaydi. Konditsionerlar bor mana. Har 3 santimetrda monitori bor. Tuvaleti bor, mana issiq sovuq suvi bor, kamera наблюдения bor, xudoga shukur. Mana monitorlarimiz ishlaydi, undan tashqari yana bitta monitorimiz mana ishlaydi o'rtoqlar. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Ismim Jobir mana. Qo'rqmasdan telefon qilaveringlar. Rossiyaning 20-25 ga yaqin shaharlariga reyslarimiz bor. Telefon qilib so'rasalaringiz narxini ham ketadigan kunlarni aytib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling. Ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Uzavta trans kompaniyasining avtobuslari. Aka, bu joy pustoymi? Bu joy. Hech kim o'tirmas, ha? Kim nechinchi marta ketishi? Bormi oldin ketganlar? Siz ketganmisiz oldin? Qanday ekan sharoitlari, yaxshimi? Kamchiligi bormi? Konditsioner ishlaydi. Zaryadka joylari ishlaydi. Yo'lda qanday muammolar? Shoferlar yo'lga unaqa qo'pol muomala qilmaydimi? Normalmi? Yo'llarda to'xtab ketyapti, normalmi? Agar muammolar bo'lsa, ekranga o'zi ayting, biz endi tekshirib anasizlarni bu. Normalmi? Zo'r ajoyib. Mayli, yaxshi aytyapsiz. Narxlar normalmi, qimmat emasmi? Zo'r. O'rtacha. Kissa bor. Mayli, yaxshi aytyapsiz. Так, kitobga ichkariga o'tirdingizmi? Bo'lmadimi? Mayli. Qani u gitarist akamiz? Tushib ketdimi ular? Minmadimi? Televizorimiz ishlaydi, hozir muzika qo'yiladi. Mana reyslarimiz. Zaholasi pashti ular. Bitta ikkita kam joy bor, lekin kam joy bo'lsa ham ketaveradi. Muammo yo'q, xudo xohlasa. Ekranda raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Har xil kecha kunduzda Moskvagacha 860 ming, Sankt-Peterburg 1 million, Kazan Ufa 825 ming, Novosibirsk 760 ming, Chelyabinsk, Ekaterinburg 760 ming, Krasnodar, Volgograd, Saratov, Rostov-na-Donu, hammasi 960 ming. Kimdan ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilsa, joy bron qilib beramiz. Ismim Jobir mana. 3 may 2024 yil, mana navbatdagi reysimiz Abu Saxiy Qashqadaryodan chiqib ketyapti, Toshkentdan Rossiyaga. Kimdan ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilaveramiz. Mana. Yaxshi e'tiborlisiz, xudo xohlasa. O'zimni ham ko'rsatib qo'yaman, ismim Jobir mana. Telefon qilaverasiz, o'rtoqlar, mana. Avtobusimiz ketdi Rossiyaga. Yaxshi.